Livikchilar, sho'ttamisizlar? Bugun sizlar bilan livikka обзор qilamiz. Qani go. Короче, anavi парочка lar uchun yangi kelgan emotsiya bor. O'shani u yoqqa o'tib qilyapman, bu yoqqa o'tib qilyapman. Umuman bo'lmaydi. Oxiri o'yinam boshlanib ketdi. Samolyotda o'zimcha xursand bo'lib uchib ketyapman. Parashyutdan tushib olib, eventchaga оружия larni shundoq olaman desam, hecham yo'limdan оружие chiqmaydi. O'lgur. Eventni bilmasang ham qiyin ekanda, tepada odam bor ekan. Qo'rqib ketdimman. Mana shu yerda qo'lim yomon qaltirab ketyapti. Hayalarni oldim, pastda ikkita odamcha bor, ularni shartta tushib otib yuboraman desam, chuchvarani xom sanagan ekanman. Man otib yubordi. Bilaman, man botman. Sizlar mani o'rnimda bo'lganinglarda bitta hayani o'ziga butun boshli event yopib yuborgan bo'lardinglar. Bu yoqda "Alqasos minal haq" deb tushyapman, o'zimcha otib yuboraman degan maqsadda, lekin chuchvarani xom sanagan ekanman. Eng qizig'i, anavi брат boshqa tarafga mo'lik tashlaversa bo'ladimi, shag eshitmarkan, rosa kuldim. O'zim ham shag eshitmayman, hech kim bilmasin. Bu yoqda aylanib tushib olgan брат, o'zimcha pro игрок larga harakat qilyapman, hech kim mani botligimni bilib qolmasin deb, lekin afsuski bildirib qo'ydim.